Bu olamda shunday boyliklar borki, ular qiymatining o'lchovi yo'q. Qo'l yozmalar ilmiy ma'naviy xazinaning o'zi. Gap vaqt olovida yonmay bizgacha yetib kelgan qo'l yozmalar haqida borar ekan. Uni yig'ish, o'rganish, tadqiq etish va kelgusi avlodga qoldirish bugungi zamondoshlarimiz uchun ham farz ham qarz ekanligini yana bir bor eslatdik. Zero yuksak aql zakovatga ega ajdodlarimiz qoldirgan tengsiz meros butun dunyoga durdek sochilib ketgani rost. Zimmat. Mahalliy aholi tomonidan bu joy nomi qisqartirib ishlatiladi. Metropolitan San'at muzeyi. Nyu-Yorkdagi 1870-yilda asos solingan ushbu maskan nafaqat Amerika Qo'shma Shtatlari balki butun dunyodagi yirik muzeylardan biridir. Bugungi kunda muzeyda 330 dan ortiq zal mavjud bo'lib, ularda 2 milliondan ziyod eksponatlar namoyish etiladi. Doimiy kolleksiyada antik davr va qadimgi Misr san'at asarlari, deyarli barcha Yevropa ustalarining rasmi va haykallari, Amerika hamda zamonaviy san'atning keng to'plami o'rin olgan. Metropolitan shuningdek Afrika, Osiyo, Okeaniya, Vizantiya va Islom san'atining noyob fondlariga ega. Amerika Qo'shma Shtatlarining Metropoliten muzeyida dünyanın hamma burchaklaridan keltirilgan juda ko'plab turli eksponatlar mavjud. Va mana shu muzey ko'rgazma zallarini qaraydigan bo'lsangiz, muzeydagi osori atiqalar, qo'lyozmalar, turli buyumlarni ko'radigan bo'lsangiz, ular ichida O'zbekiston bilan aloqadorlar ham mavjud. O'zbekiston bilan aloqador bo'lgan buyumlar san'ati ko'rgazmasida ko'rgazmaga qo'yilgan. Va u yerdagi buyumlar ichida ayniqsa qo'lyozmalar o'rni katta, chunki bizga yaxshi ma'lum, bizning regionda qo'lyozmalarni tayyorlash san'ati bir alohida yo'nalish sifatida asrlar davomida mavjud bo'lib kelgan. Oyat bo'lgan qo'lyozmalar o'z vaqtida bu yerga kelib qolgan. Ularni ichida ayniqsa Alisher Navoiy, Husayn Bayqaro, Abdurahmon Jomiy va hatto Sulton Ali Mashqadiy tomonidan tayyorlangan qo'lyozmalar alohida o'ringa ega. Ularni ichida Alisher Navoiy, Husayn Bayqaro, Abdurahmon Jomiylar qo'lyozmalari mavjud va ayniqsa mana shu qo'lyozmalarni juda ham mashhur bo'lgan shartiga hatto Sulton Ali Mashqadiy tomonidan tayyorlangan nusxalariga alohida e'tibor qaratilgan. Turkiy qo'lyozmalar juda katta geografik hududda yaratilgan va ko'chirilgan. O'rta Osiyo, G'arbiy Sibir, Ural bo'yi, Shimoliy Kavkaz, Turkiya, Eron, Hindiston kabi o'lkalar shular jumlasidan. Ayniqsa O'rta Osiyo qo'lyozmalari haqida gapirar ekanmiz. E'tiborli jihati, o'sha vaqtda mintaqa chegarasi doimo o'zgarib turgan. Temuriylar davrida Hirot ham shu hududga tegishli bo'lsa, Boburiylar davriga kelib, Hindistonning shimoliy qismi ham uning bir bo'lagiga aylangan. Albatta, bu davr Sharq qo'lyozmalari an'analarining eng gullagan vaqti bo'lgani tarixiy manbalardan ma'lum.
asırlar davomida asriy san'at faqat miniatyurlar ko'rinishida rivojlangan, an'anaviy ko'proq tarzda bo'lgan va juda katta e'tibor qo'lyozma tayyorlashga, qo'lyozmani ko'chirishga qaratilgan. Chunki xattotlik orqali ijodkorlar o'zlarining san'atlarini namoyish qilishga, namoyon qilishga harakat qilishgan. Bu ham bir alohida bizdagi san'atni o'zini qiyofasi, o'zining xususiyatlari borligini ko'rsatib beradi. Va qarabsizki, keyingi 1000 yil ichida mana shu taxminan 10-asrdan 20-asrgacha bo'lgan oralig'da O'rta Osiyoda ko'plab qo'lyozmalar tayyorlangan va ayniqsa biror bir saltanat juda rivojlangan payti bo'ladigan bo'lsa, o'sha qo'lyozma tayyorlashga alohida e'tibor qaratganligini biz guvoh bo'lishimiz mumkin ekan. Shu nuqtai nazardan olib qaraganda Temuriylar davrida qo'lyozmalari anchagina yaxshi katta bir sifat bilan, alohida sifat bilan tayyorlanganligini biz ko'rishimiz mumkin, kuzatishimiz mumkin. Bizga yaxshi ma'lumki, bu davr Sharq Renessansi, Sharq uyg'onish davri deb qaraladi, ya'ni madaniyat va san'atdagi ilmdagi uyg'onish davri nuqtai nazaridan va buning ayniqsa eng katta, eng zo'r ko'rinishi bu 15-asrning 2-yarmida Husayn bey Qora saroyidagi ilm, fan, san'at, adabiyot rivojlanishi namoyon bo'ladi. Husayn Bayqaro Amir Temur Qoragon naslidan bo'lib, Mirzo Mansur Mirzo Bayqaroning o'g'lidir. Sultan Husayn Bayqaro davrida butun Hirot sharqda ilm, san'at va adabiyotning yashnagan markaziga aylangan. Husayn Bayqaro xayrixohlik bilan qaragan Hirot madaniy muhitida mashhur tilshunos olimlar va tarixchilar, xattot va kotiblar, bastakor va xonandalar, rassomlar va naqqoshlar, sozanda va hofizlar, shoir va adiblar ijod qilar edilar. Navoiy ularga yetakchilik qildi. Ularning ijodiy faoliyatlari to'g'ri yo'nalishda rivojlanishiga yordam ko'rsatib, doimo foydali maslahatlar bergan. O'z navbatida bunday qaynoq adabiy va madaniy muhitda Husayn Bayqaroning o'zining ham ijodi kamolotga erisha bordi. Xuddi shu paytda Husayn Bayqaroning o'zi she'r yozadi, Abdurahmon Jomiy, Alisher Navoiylar badiiy ijod bilan shug'ullanishadi va ayni paytda saroyda kotiblar yig'iladi. Abdurjamil Kotib, Sultonali Mashhadi, Toqiy kabi bir necha xattotlar juda ham qo'lyozmalarni yuqori san'at bilan, yuqori bir darajada tayyorlashganlarini biz guvohi bo'lamiz. Filologiya fanlari doktori Aftondil Erkinovning Alisher Navoiy faoliyati va ilmiy merosini o'rganishdagi hissasi nihoyatda beqiyos. Olim Germaniya, Fransiya, Turkiya, Yaponiya va Avstriyadagi qo'lyozmalar xazinalari bilan tanishgan. Shu mamlakatlar ilmiy markazlari va universitetlarida tadqiqot olib borgan. Bugungi kunda esa AQShning Nyu-York shahrida joylashgan Metropoliten muzeyi Islom san'at bo'limida o'z tadqiqotlarini o'tkazmoqda. Bunday yo'nalishda O'zbekistonda hozirgi paytda professor Muhammadjon Imom Nazarov, Oysara Madaliyeva, Saidbek Boltaboyev kabi olimlarimiz shug'ullanishyapti va O'zbekiston Fanlar akademiyasining Sharqshunoslik institutida ham ayni yo'nalishdagi ishlar amalga oshirilyapti. Va ayniqsa masalan O'zbekiston Fanlar akademiyasining Abu Rayhon Beruniy nomidagi Sharqshunoslik institutida ham qo'lyozmalarni o'rganish bo'yicha muayyan ishlar amalga oshirilyapti. Umuman keyingi mana shu 4-5 yil ichida O'zbekistonda bizni madaniy merosimizga, moddiy madaniy merosimizga, intellektual merosimizga bo'lgan e'tibor ancha kuchaydi. Bu hukumat tomonidan amalga oshirilayotgan alohida siyosat darajasida bizga yaxshi ma'lum. O'zbekiston Islom sivilizatsiyasi markazi ochildi. Islom universiteti O'zbekiston xalqaro islom akademiyasiga aylantirildi. O'zbekiston Fanlar akademiyasining Abu Rayhon Beruniy nomidagi Sharqshunoslik institutida qo'lyozmalar saqlanadi biz deb aytdik. Bu institutda ham o'sha qo'lyozmalarga bo'lgan e'tibor ancha kuchaydi. Va O'zbekistonda qancha qo'lyozma bor, qayerda ular saqlanadi, shularga doir registratsiya ishlari, qayd qilish ishlari ham olib borilyapti. Bularning hammasi juda ham ijobiy bir jihat. Ayni vaqtda
xorijda qanday bizning merosimiz bor. Bu masala ham davlatni qiziqtirdi va shu yo'nalishda bundan bir necha yil oldin O'zbekistonga oid xorijdagi madaniy boyliklar markazi ochildi. Mana shu markaz ochilgandan keyin endi alohida bir yo'nalish sifatida xorijdagi bizning merosimizga doir faktlar yig'ildi, to'plandi, to'planishga boshlandi. Va shunda ma'lum bo'ldiki, xorijda ham juda ko'p biz bilan bog'liq, bizning xalqimiz bilan, O'rta Osiyo bilan, O'zbekiston bilan bog'liq bo'lgan bizning yodgorliklarimiz bor ekan va ular bir necha ming, 10 minglab nusxalarda bo'lish ehtimoli bir necha 10 ming nusxalarda mavjud bo'lib kelyapti, lekin ularga doir ma'lumotlar mana endi asta-sekinlik bilan yig'ilyapti, to'planyapti. Masalan, o'sha O'zbekistonga oid xorijdagi madaniy boyliklarni tadqiq etish markazi tomonidan 2020 yili O'zbekistonga oid xorijdagi qo'lyozmalar reyestr nashr qilindi. Ya'ni xorijda qanday qo'lyozmalar bor, ularga doir bo'lgan qisqa umumiy qayd etish bilan bog'liq, qo'lyozmalar haqidagi ma'lumotni qayd etish bilan bog'liq bir reyestr nashr qilindi. 3 ta tilda, o'zbek, ingliz, rus tillarida. Turk nazmida chu men tortib alam ayladim ul mamlakatni yak qalam. Filologiya fanlari doktori Aftondil Erkinovning ta'kidlashicha, dunyoning ko'plab mamlakatlaridagi ilmiy tadqiqot institutlari fond va muzeylarida saqlanayotgan Alisher Navoiy asarlarining qo'lyozmalari matni til, adabiyot, tarix va san'atshunoslikning turli yo'nalishlarida hozir ham chuqur o'rganib kelinadi. Navoiyshunoslikka oid olib borilayotgan tadqiqotlarda aynan qo'lyozmalar ustida ishlashga bo'lgan e'tibor kuchaygan. Zero Alisher Navoiy asarlarining hali muallif tirikligi chog'ida kitobat qilingan nusxalari nihoyatda ko'p. Bunday turdagi manbalarning katta qismi esa xorijiy fondlarga tegishli. Ularning nusxalarini yurtimizga keltirish, ilm ahli, qolaversa kitobxon xalqimizni mazkur qo'lyozmalar bilan tanishtirish vazifasi ham kun tartibida turgan dolzarb masalalar sirasiga kiradi. Endi shaxsan men o'zim yillar davomida iloji boricha Alisher Navoiyni qo'lyozmalari bilan bog'liq ma'lumotlarni izladim. Sizdan oldin ham bu narsalarni ko'p jihatdan amalga oshirishgan o'z vaqtida professor Hamid Sulaymonov mana 20-asrning o'rtalaridan 70-yinchi yillar oxirigacha Alisher Navoiyni qo'lyozmalarini izlab, ular Jahon fondlaridagi qo'lyozmalar nusxalarini O'zbekistonga olib kelish bilan nashr ishlari bilan shug'ullandilar. Farsos Shamsiyev Alisher Navoiy hamsasi bo'yicha ishlarni olib bordilar. Hamid Sulaymonov she'riyat bilan bog'liq qo'lyozmalarga qaragan bo'lsalar, Farsos Shamsiyev Alisher Navoiyni hamsasi bilan bog'liq qo'lyozmalarga e'tibor qaratdilar. Qarabsizki, xorijdagi meros ham o'rganildi, lekin muayyan bir davrda baribir bu ishlar, masalan, o'sha Sovet Ittifoqi mavjud bo'lgan paytdagi sovuq urush bilan bog'liq yoki boshqa muammolar bilan bog'liq holda biroz nazardan chetda qolib ketgan edi. Keyingi yillarda mana shu yo'nalishdagi ishlarni kuchayishi O'zbekistonga oid bo'lgan madaniy merosni xorijda qanchalik mavjudligini o'rganishdan tashqari bizga boshqa jihatdan ham yordam beryapti. Bu endi biz bevosita aytaylik Temuriylar davridagi yoki bo'lmasa Alisher Navoiy ijod bilan bog'liq bo'lgan davrdagi qo'lyozmalarni ko'rib, aniqlab ular nusxalarini olib kelish bilan shug'ullanyapmiz. Masalan, Alisher Navoiyni Istanbul kutubxonasida Badoil Bidoya devoni borligi aniqlandi. Bundan bir necha yil oldin o'sha nusxa o'sha men yuqorida nomini aytgan O'zbekistonga oid xorijdagi madaniy boyliklarni tadqiq etish markazi tomonidan Toshkentga nusxasi olib kelindi va hozirgi paytda uni nashr qilish ishlari ustida muayyan bir tadbirlar amalga oshirilyapti. Ta'kidlash kerak, bir necha yillar davomida olimlarimiz tomonidan Alisher Navoiyning dunyo fondlaridagi merosini o'rganish borasida salmoqli ishlar amalga oshirildi. O'tgan vaqt ichida Badoi ul Bidoya devonining navoiyshunoslikka ma'lum bo'lmagan ikki qo'lyozmasi foto nusxalarini qo'lga kiritishga muvaffaq bo'lindi. Hozirgacha navoiyshunoslikka Badoi ul Bidoya devonining ko'chirilish sanasi ko'rsatilgan 4 qo'lyozmasi ma'lum edi. Ular 1480-1486 yillarda ko'chirilgan nusxalar bo'lib, Parij, London, Boku va Toshkentda saqlanadi.
Ayni to'rt nusxa Alisher Navoiy hayotligi davrida tayyorlangan va ulardagi matnlarni shoir o'z nazoratidan o'tkazganini ehtimol qilsa bo'ladi. Shuningdek, Aftondil Erkinov va boshqa navoiyshunoslar Badoi ul Bidoyaning yana ikki qo'lyozmasini aniqlashdi. Ulardan biri Tehronda bo'lib 1483-yili, boshqasi esa Istanbuldagi Sulaymoniya kutubxonasida saqlanmoqda va 1484-1485-yili ko'chirilgan. Muhim jihati shundaki, ikkinchi nusxa Sultonali Mashhadiy tomonidan Hirotda, Alisher Navoiy hayotligi paytida ko'chirilgan. 2022-yili aynan Badoi ul Bidoya devonining yana ikkita nusxasi aniqlandi. Eronda ham masalan Alisher Navoiy o'zining hayotligi davrida ko'chirilgan Badoi Bidoya devoni qo'lyozmasi mavjudligi aniqlandi. Hamid Sulaymon davrida deylik Badoi Bidoyani bizga ma'lum bo'lgan to'pda qo'lyozma nusxasi bo'lsa, ularning hammasi Navoiyning o'zining hayotligi davrida ko'chirilgan. Mana shu qo'lyozmalarning soni hozir 8-taga chiqdi. Qanday qilib? Yillar davomidagi izlanishlar natijasida keyingi yillarda ma'lum bo'ldiki, Alisher Navoiyni demak, o'zining hayotlik davrida ko'chirilgan Badoi Bidoya devonining bir nusxasi Istanbuldagi Sulaymoniy kutubxonasida saqlanadi. Qo'lyozmaning faksimilesi, ya'ni qo'lyozmadan olingan rasmni kitob holiga keltirib, o'sha rasmlarning tirajini ko'paytirib, ma'lum bir kitobda matnni nashr qilish ishlari ustida tadbirlar amalga oshirilayotganini ta'kidladi. Undan keyin Eronda ham Badoi Bidoyani Tehron shahridagi Majlis kutubxonasida bir nusxasi bor ekan, u ham Navoiyning hayotlik davrida ko'chirilgan. Shu bilan qo'lyozmalarning soni Alisher Navoiy Badoi Bidoya devonini o'zining hayotligi davrida ko'chirilgan va o'zini birinchi marta taqdim bergan devonini 6 ta qo'lyozmasi mavjud edi. Keyingi 2 yil ichida Turkiyada faoliyat olib borayotgan o'zbekistonlik olim Saidbek Baltaboyev Turkiyada yana bitta nusxasini topdi. Bu qo'lyozmani bu taxminan 1500-yilda ko'chirilgan qo'lyozma, ya'ni Navoiyning umrini oxirida ko'chirilgan qo'lyozma va ayni paytda O'zbekiston Fanlar Akademiyasi Sharqshunoslik institutini ilmiy xodimi Oysora Badaliyeva Mashhadda Alisher Navoiyni yana bir mana shu Badoi Bidoya qo'lyozmasi saqlanishini aniqladi va shuni nusxasini institut o'ziga qolib, hozir mana shu qo'lyozmani nashr qilish ustida ish olib borilyapti. Ma'lumot uchun Alisher Navoiyning lirik she'rlari jami 8 ta devonga jamlangan. Badoi ul Bidoya shoirning o'zi tuzgan ilk rasmiy devoni sanaladi. Asar taxminan 1472-1476-yillar oralig'ida Xoroson shohi Husayn Bayqaroning iltimosi bilan tartib berilgan. Devon 10 dan ziyod janrdagi 1000 dan ortiq she'rdan iborat. Besh yil ichida Alisher Navoiy Badoi Bidoya devonini o'zi birinchi marta umrida tartib bergan devonini 4 ta nusxasi aniqlandi. Umumiy soni Badoi Bidoyalarni Alisher Navoiy hayotligi davrida ko'chirilgan Badoi Bidoya devonini nusxalari 8 taga yetdi. Endi bu juda ham katta natija, chunki bundan 500 yildan ortiqroq vaqt avval Alisher Navoiy she'rlarini ustida qanday ishlagan, yillar davomida qanday ularga bo'lgan munosabati bo'lgan va matn ustida ishlash jarayonida Navoiyning o'zini dunyo qarashi, o'zini ijodxonasi, laboratoriyasi, ijod laboratoriyasi qanday bo'lganligini biz mana shu qo'lyozma orqali bilib olishimiz mumkin ekan. O'zi Badoi Bidoya devoni 1470-1480-yillar o'rtasida tuzilgan, Navoiyning 30dan 40 yoshgacha bo'lgan yoshli davrida deb taxmin qilinadi. Hozirgacha mavjud bo'lgan qo'lyozmalarning asosiy qismi 1480-yildan 1486-yilgacha bo'lgan oralig'da bo'lib chiqyapti. Ya'ni Navoiy mana shu davrda Badoi Bidoya devonini ko'chirtirgan yoki uni ustida ishlagan yoki nusxalarini kotiblar ko'paytirgan bo'lib chiqyapti.
ko'chirilgan qo'lyozmalari bir nechta, 10 dan ortiq. Eng qizig'i shundaki, dunyo bo'yicha muayyan bir ijodkorning 5 asr oldin yashab o'tgan ijodkorning qo'lyozmalarini o'zining hayotligi davrida ko'chirilgan qo'lyozmalarining bu qadar miqdorda bo'lishi kamdan kam uchraydigan holat. Ayniqsa sharh uchun. Masalan, 1965-yili Alisher Navoiyning she'rlarini to'plab, uni ixlosmandlari ilk devon tuzishgan. Navoiyning bu eng dastlabki havaskorlari tomonidan, ixlosmandlari tomonidan tuzilgan devon. Navoiy uni tuzishda o'zi ishtirok etgan emas. Keyinchalik 1471-yilda Oq quyonliklar saltanatida, bu Temurlar yonidagi saltanatida, Turkiy saltanat, bu yerda Turkiyda so'zlashardi mahalliy aholi. Alisher Navoiyni yana bir devonini ko'chirishgan, o'sha 1471-yilda bu Oq quyonlik muxlislar devoni degan nom bilan fanga kirdi. Ana undan keyin hozir men aytgan 8 ta qo'lyozma Badoi Bidoyani nusxalari. 8 ta bo'ldimi? Veda Badoi Bidoyani. Unga yana ixlosmandlar tomonidan tuzilgan, tartib berilgan 2 ta devon qo'shildi. 10 ta bo'ldi. Undan tashqari Abdulljalil Kotib 1487-yili Navodir Nihoyani ko'chirgan deyiladi. Mana shu qo'lyozma hozirgi paytda O'zbekiston Fanlar Akademiyasida Abu Rayhon Berun nomidagi shaxsshunos institutida saqlanadi. Bu qo'lyozma ham, demak, Navoiyning hayotligi davrida 1487-yilda ko'chirilgan bo'lib chiqyapti. Demak, qarabsizki 10 mingtaga chiqdi. Undan tashqari Eronda Malik kutubxonasida Navoiyning she'rlari to'plami ko'chirilgan qo'lyozma mavjud. Bu qo'lyozma 1501-yili aprel oyida ko'chirilgan. Alisher Navoiyni dunyodan o'tgandan keyin 2 oydan keyin. Aniqroq 1501-yil tugallangan. Qachon uni boshlangani, yozishga, ko'chirishga boshlangani noma'lum. Mana bu qo'lyozmani biz eslashimiz mumkin. Demak, hozir bizning hisobimiz bo'yicha bu 12-chi qo'lyozma bo'lyapti. Navoiyning hayotligi davrida ko'chirilgan. Albatta, she'riyatini o'zini nazarda tutyapmiz biz. Degan xatda Alisher Navoiyni asarlarini majmuasi kulliyotini ko'chirgan. Kulliyot degani bu muayyan bir ijodkorni hamma asarlarini bitta jild ostida ko'chirish, ya'ni to'la asarlar to'plami hozirgi til bilan aytganda bo'lib oladi va Toqiy 1495-98 yillarda mana shu qo'lyozmani tayyorlagan, kulliyotini tayyorlagan deyiladi. Bu endi mana hozirgi hisobimiz bo'yicha 13-chi qo'lyozma bo'ldimi? Yana shunga o'xshagan bir ikki qo'lyozmalar bor, Navoiy davrida ko'chirilgan, ammo ularni sanasi qo'yilmagan. Qarabsizki, biz hozirgi paytda Alisher Navoiy she'riyatini taxminan 15 taga yaqin qo'lyozmasiga egamiz. Bu qo'lyozmalarning hammasi Alisher Navoiy hayotligi davrida ko'chirilgan. Mana shu qo'lyozmalarda Alisher Navoiy she'rlari qanday kelganligini o'rganish uchun bizda juda katta imkoniyat bor edi. Mana endi bu yarashda qilinadigan ishlar hali yana ko'p, chunki biz hamma qo'lyozmalarni hali dunyo bo'yicha bilmaymiz, Navoiyni kimni boshqasini O'zbekiston bilan aloqada. Ular o'rganilyapti, O'zbekistonga oid xorijdagi madaniy boyliklarni tahlil etish markazi tomonidan birinchi jild reyestr nashr qilindi dedi. Bu birinchi jild reyestrda 1000 ta qo'lyozma haqida ma'lumot berilgan, o'zbek, ingliz, rus tillarida. Qisqa ma'lumot berilgan, qayerda saqlanadi, qancha varag'i bor, kim ko'chirgan, qachon, qaysi yili ko'chirilgan, ko'chiruvchisi kim, ko'chirilgan joyi va hokazo. Xuddi shunga o'xshagan kitoblarni 2-chi va 3-chi jildlarini ham o'sha markaz tayyorlab qo'ygan. Men muayyan bir vaqt ana shu markazda faoliyat olib bordim. Qarabsizki, biz shu jarayonni ko'rdikki, juda ko'p merosimiz bizning yurtimizdan tashqarida mavjud ekan. Imom Buxoriy, Ibn Sino, Navoiy, Temurlar davridagi namoyandalar juda ko'p narsa bor ekan. Metropoliten San'at muzeyida Abdulkarim Xorazmiy 1470-yilda ko'chirgan Abdurahmon jomining devoni, Temuriy Ibrohim Sulton ko'chirgan muqaddas Qur'on nusxasi, 1500-yili Sultonali Mashhadiy tomonidan ko'chirilgan Husayn Bayqaro devoni Islom san'ati bo'limida saqlanadi. Shuningdek, ayni paytda 1500-yilda Sultonali Mashhadiy tomonidan ko'chirilgan Alisher Navoiyning she'rlar majmuasi devoni ham bor.
Ta'kidlash kerak, o'sha vaqtda Xattot Sulton Ali Mashhadiy tomonidan ko'chirilgan qo'lyozmalar juda qadrlangdi. Hattoki Zahiriddin Muhammad Bobur Boburnomasida Sulton Ali Mashhadiy Navoiy va Husayn Bayqaro asarlarini ko'chiradigan asosiy xattotlardan biri bo'lganligini aytib o'tgan. Hatto uni Qiblat ul Kitob, ya'ni kotiblarning qiblasi deb nomlashgan. Navoiyning ilk devonidan tortib, so'nggi 1500-yilda ko'chirilgan qo'lyozmalarning aksariyatida Sulton Ali Mashhadiyning imzosi bor. Amerika Qo'shma Shtatlarining Metropoliten muzeyida ham Alisher Navoiyning bir qo'lyozmasi saqlanishini men ko'rdim kitoblardan. Va bu qo'lyozma 1500-yilda ko'chirilgan. 1500-yili, demak, Alisher Navoiy dunyodan o'tishidan ozgina vaqt avvalroq ko'chirilgan ekan. Bu qo'lyozma haqida Hamid Sulaymon o'z paytida ma'lumot bergan, lekin qo'lyozmalar ichidagi g'azallar qaysi, ularni to'la matni qanday, bu haqida bizning ma'lumotimiz yo'q edi. Shuning uchun men mana shu Amerika Qo'shma Shtatlarini New York shahrida joylashgan mana shu qo'lyozma saqlanadigan Metropoliten muzeyiga kelib bu qo'lyozmani ko'rish uchun ko'p urindim. Ammo bu oson emas, chunki juda katta masofa bor O'zbekiston bilan Amerika o'rtasida. Va mana shu muzeyni konkursi bor ekan. Muayyan bir davrda konkursi qizlar ekan va konkursni ichida qatnashib bir loyiha yozdim va mana shu muzeydagi saqlanayotgan Timurlar davriga oid qo'lyozmalar bo'yicha tadqiqot olib bormoqchiligimni ko'rsatdim va mana shu konkursdan o'tib hozirgi paytda Metropoliten muzeyidagi Islom san'ati bo'limida Timuriylar davrida ko'chirilgan qo'lyozmalarni tadqiq qilish bo'yicha ishlar olib boryapman. Asosiy e'tiborim bu Alisher Navoiyning qo'lyozmasiga qaratilgan. Bu mana shu qayd etganimdek 1500-yilda ko'chirilgan qo'lyozma. Bu qo'lyozma haqida muzeyning katalogida, ya'ni muayyan qo'lyozmalar haqida ma'lumot beruvchi kitobida biroz informatsiya bor. Hamid Sulaymonda bor, lekin qo'lyozmani o'zini ichini ko'rib deb u bilan tanish ishlari bu yerda ketyapti. Bu qo'lyozmani ichida 16 ta juda ham go'zal miniatyuralar bor. Ularni ba'zilarini ko'rsatishimiz mumkin. Mana shu miniatyuralarda ya'ni Temurlar davrida ishlangan miniatyuralarda muayyan bir bizi regionga xos bo'lgan san'at namunalarini ko'rishimiz mumkin. Mana shu Alisher Navoiyning Metropoliten muzeyida saqlanuvchi qo'lyozmalari ichida 16 ta miniatyura bor, shulardan birini ko'rib turibmiz. Va qo'lyozmani Sulton Ali Mashhadiy ko'chirgan bu 1500-yildagi qo'lyozmalar. Shunisi qiziqki, Sulton Ali Mashhadiy Alisher Navoiyga juda ham yaqin bo'lgan, Husayn Bayqaro saroyiga yaqin bo'lgan va Zahiriddin Muhammad Bobur o'zini Bobur nomi asarida aytadiki, Sulton Ali Mashhadiy har kuni Husayn Bayqaro uchun 30 bayt, Alisher Navoiy uchun 20 bayt she'r ko'chirardi deydi. Aslida navoiyshunoslikdagi yangi gaplar hech qachon tugamaydi. Bu ilmning xususiyati. Bilimli avlodlar yangilangani sayin talqinlar ham yangilanib boraveradi. Bu qutlug' ummonni kashf etar ekansiz, har kim o'z salohiyatiga yarasha duru gavharga ega bo'laveradi. Zero mutafakkir bobomizning so'z ummoniga, qutlug' merosiga oshnolik oson bo'lmasa-da, bu merosning asl mohiyatini anglaganingiz sari ruhiy yuksaklikni his qilaverasiz.